Poytaxt aeroportida bu gal ham hojilarimiz samolyot tarafidan to'g'ridan to'g'ri kutib olindi. Ularning urinib qolmasliklari uchun barcha sharoitlar muhayyo qilindi. Aslida bunday ibodatni amalga oshirish uchun mamlakatimizda keng qulayliklar yaratilgan bo'lib, yildan yilga takomiliga yetib boryapti. Bu esa yurtimizda din va diniy qadriyatlarga bo'lgan e'tiborning amaldagi ko'rinishidir. Ma'lumotlarda taqdim etilganidek, keyingi 2 yilda bu jarayonda ham katta o'zgarishlar ro'y berdiki, buni yurtdoshlarimizning o'zlari e'tirof etishyapti. Masalan, ushbu muqaddas ibodatga ilgari 5000 nafar qo'rlarimiz yuborilayotgan bo'lsa, 2017 yildan boshlab bu ko'rsatkich 7000 nafardan oshiq qilib belgilandi. Muqaddas shaharlarda ibodatini yakunlab qaytgan hojilarimizning chehrasidan taralgan nur go'yoki butun borliqni nurafshon tuyg'ularga to'ldirib yubordi. Biz Muzdalifa vodiysida bo'lgan vaqtimizda Qurbon hayiti munosabati bilan prezidentimiz xalqqa tabrik yubordi. Bu tabrikini eshitib, nihoyatda xursand bo'ldik. Chunki biz duolar ijobatga olinadigan joyda turib, ko'p vatanimizni rivoji uchun, xalqimizni farovon hayoti uchun, ishlab chiqarishimizni, dehqonchiligimizni rivojiga ko'p duolar qildik. Muloqotlarda ta'kidlanganidek, ziyorat amalga oshiriladigan barcha manzillarda, jumladan Mino vodiysida ham, Arofatda ham, Muzdalifa va Rahmat tog'ida ham, Jamarotda ham fuqarolarimiz emin-erkin ibodat qildilar. Ziyoratchilarimiz haj ibodati rukunlarini to'liq ado etib bo'lishib, bugungi dorilamon kunlar uchun shukronalar aytib, yaratgandan yurtimizga tinchlik, xalqimizga farovonlik so'rab, xayrli duolar qildilar. Bugungi kunda dunyo miqyosida islom dinini nuqoq qilib turli xil harakatlar sodir qilinyapti. Shunga javoban ma'rifat orqali kurash masalasi yetakchi vazifalardan biri qilib belgilangan. Bunga misol qilib mamlakatimizdagi islom sivilizatsiya markazi tashkil bo'lganligi, islom akademiyasi tashkil bo'lganligi, Buxorodagi Amir Arab madrasasini oliy maqom berilganligi misol bo'la oladi. Kelgusida bizi yoshlarimizni to'g'ri yo'ldan borib, to'g'ri tarbiyalanib, Buxoriydek, Termiziydek, Marg'ilonidek olimlarni chiqishiga zamin yaratilyapti. Bu yilgi hojilarimizni ro'yxat bilan emas, ularni suhbat bilan tanlab qolingani o'zining samarasini ko'rsatdi. Hojilarimizga hamma sharoitlar qilib berildi. 35 nafar doktorlarimiz, 15 nafar oshpozlarimiz hojilarimizga astoydil xizmatlarni qildilar. O'zimizning hukumatimiz bilan kelishib, biz hozirgi turgan mehmonxonamizni yana 3 yilga muddatini cho'zib shartnoma qilib keldik. Hamda Madinai Munavvarada ham 5 yulduzlik mehmonxonani shartnomasini qilib olib keldik. Bu kelgusi yil undan keyingi boradigan hojilarimizga eng katta sharoitlarning qilib berganligidan bir natija bo'ladi. Yurtga qaytgan hojilarimiz shu yerning o'zida do'sti birodarlari, qarindosh urug'lari tomonidan kutib olindilar. Hamda ularning qurshovida xonadonlari sari yo'l oldilar. Biz endi o'z yurtimizga sog'-salomat mana qaytib keldik. O'zimizni yurishimiz, turishimiz bilan barchaga ibrat bo'lamiz. Yoshlarni to'g'ri tarbiyalashda harakat qilamiz, yo'llarni ko'rsatamiz. Ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda albatta hissamizni qo'shamiz va mahallamizda ba'zi oqimga qo'shilib qolgan yoshlar bor. Ularni ham to'g'ri yo'lga solishga biz albatta harakat qilamiz. Bor kuchimizni sarflaymiz. Madina, Makka shaharlarida yurganimizda boshqa davlatlardan kelgan aholi ham bizlarning emblemalarimizni ko'rib O'zbekiston, Imom Buxoriy marhabo deb bizni qutlashlari bizga faxr tuyg'usini bag'ishlardi. Bizga ruhimizni rosa tetiklashtirdi. Qatga borsak o'sha joylarda bizga marhabo Imom Buxoriy, assalom Imom Buxoriy deb kutib olishdi. Biz bundan juda ham ruhlandik, xursand bo'ldik. Kimning avlodi ekanimizni his qildik biz. Inshaalloh Xudo xolasa bundan keyin farzandlarimizni shunday tarbiyalashda astoydil niyat qilib keldik inshaalloh. Yurtimizda qancha allomalar bor. O'sha allomalarday farzandlarimiz tarbiyalab, bundan buyog'iga shunday farzandlar yetishib chiqishga o'zimiz hissamiz qo'shamiz. Ushbu tantanalar hojilarimizning uylarida, oila qurshovida ham davom etdi. Baytullohda turib
shu ma'lumotlarga ega bo'ldim. Ya'ni oktyabr oyidan Toshkent Jidda, Jidda Toshkent. Va Bangladesh va hokazalardan oldin bizani alomalarimizni Samarqandni, Buxoroni, At-Termiziyni, Zangatani ziyorat qilib, o'sha dargohlarni ko'rib, keyin haj safarlariga u yoqqa otlanib, shu amallarni bajarish imkoniyatini yaratib berar ekan. Bu albatta bizni prezidentimizni sayil harakatlari bilan albatta bu ma'lumotlar meni juda ham hayajonga soldi. G'ururlanib ketdim. Hojilarimizni ibodat qilishi yuqori darajada o'tdi. Kelishimizdan bir kun oldin Saudiya shahzodalaridan biri kelib, bizni yotoqxonada tadbir o'tkazishdi va uni gap bo'yicha O'zbekiston boshqa davlatlarning ichida eng yuqori darajada shu haj tadbirlarini hammasini amalga oshirishganini minnatdorchilik bildirib, e'tirof etib, ular taqdirlashdi. Shunday qilib fuqarolarimiz Islomning 5 to'liq arkonidan biri hisoblangan haj ibodatini to'liq ado etib, Jidda Toshkent, Jidda Namangan, Jidda Samarqand kabi qator yo'nalishlar bo'yicha Saudiya Arabistonidan yurtimizga qayta boshladilar. Ushbu jarayonlar davom etyapti. Muhammad Nozim Mavlonov, Erkin Azimov, Mirjalol Mirdadayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.